PRUz ma'lum qiladi. Ma'lumki, Rossiya va Ukraina harbiylari o'rtasidagi shiddatli jang 3 kundan buyon davom etmoqda. Odamlar hamon metro stansiyalarida jon saqlab kelishadi va ular orasida o'zbekistonlik mehnat muhojirlari va talabalar ham bor. Bugun 26 fevral kuni ertalab Kiyevning Lobanovskiy ko'chasidagi ko'p qavatli uyga Rossiyaning raketa snaryadlari kelib tushdi. Portlash oqibatida jarohatlanganlar mavjud. Rossiya Ukrainaga bostirib kirishi oqibatida 198 nafar fuqaro, shu jumladan 3 nafar bola halok bo'lgan. Hujumlar oqibatida 1115 kishi esa tan jarohati olgan. Shundan 33 nafarini bolalar tashkil etadi. Ayniqsa o'tgan tun ukrainaliklar uchun juda og'ir kelgan. Aholi Kiyevda tartibsiz otishma va portlashlar haqida xabar bermoqda. Bugun 26 fevralga o'tar kechasi esa Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy keyingi soatlar ukrainaliklar uchun juda og'ir bo'lishini aytgan. Qirg'iziston Rossiyaning Ukrainadagi harbiy harakatlarini qo'llab-quvvatladi. Bu haqida mamlakat prezidenti Sadir Japarov Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan bo'lgan telefon orqali muloqotida ma'lum qildi. Ma'lum bo'lishicha 27 ta davlat, jumladan NATOga a'zo bo'lmagan mamlakatlar Ukrainaga quroli yarog' yetkazib berishga qaror qildi. To'liq ro'yxati taqdim etilmagan davlatlar qatoridan AQSh va Buyuk Britaniya, avvalroq bunday harakatga qarshi chiqqan davlatlar ham bor. Bundan tashqari jahon chempioni Vladimir Klichko qo'lida qurol bilan Ukrainani himoya qilishini aytdi. Rossiya Federatsiyasi Mudofaa vazirligi ma'lumotiga ko'ra, Ukrainaning 6 ta jangovar samolyoti, 1 ta vertolyoti, 5 ta droni urib tushirilgan. Shuningdek, 67 ta tank va boshqa zirhli texnikalar, 16 ta raketa tizimi hamda 87 ta boshqa harbiy texnika yo'q qilingan. Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishi oqibatida 3500 ga yaqin rus askari halok bo'ldi. 200 nafari asirga olindi. Bu haqida Ukraina prezidenti devoni maslahatchisi ma'lum qildi. Qayd etilishicha, Rossiya harbiylari Kiyev chegarasidagi aerodromni egallab olgan va bu operatsiya davomida Ukraina tomoni 200 dan ortiq odamini yo'qotgan. Shu kabi eng so'nggi xabarlarni PRUz kanalida kuzatib boring.